Gentra Lacetti tormoz lampochkasini o'zingiz alishtirishingiz, orqasini mana buni yechib olinadi bu yoqqa. Mana bu turgan eng tepadagisini chap tomonga burasangiz bu chiqadi mana. Chiqqandan keyin bunisini chapga o'ng tomonga buraysiz. Mana lampochka kuygan. Iloji bo'lsa yaxshi lampochka qo'yish kerak. Iziga qaraysiz, ichidagi iziga. Mana bu tomon chuqurroq. Ichidagi iziga qarasangiz, mana bu tomon chuqurroq, mana bu tomon tashqariroqda turibdi. Bunda ham xuddi shunaqa. Mana bu tomon ko'rib turganingizdek teparoqda, bunisi pastroqda. O'sha past chuqurligini mana shunaqasi tiqib yuborasiz joy-joyiga. Chapga burasangiz bo'ldi, qotadi. Ya'ni joy-joyiga qo'yib qo'yaverasiz. Yopasiz, bo'ldi, mana shunda turadi. Joy-joyiga tushsiz. Tormoz bosing.